O'zbekiston milliy simfonik orkestrida ishlardim. Nimalarnidir o'zgartirishni xohlardim. Orkestrim ham. Bizda yosh talantli muzikantlar ko'p edi. Entuziazm ko'p edi. Birlashib ko'p narsalar qilmoqchi edik. Men qayta-qayta madaniyat vazirligiga murojaat qilganman. Bizga kelib sharoitlarni ko'ring. Tualetlari bir ahvolda. Xonani gapirmasa ham bo'ladi. Zax bosib ketganidan hattoki u yerdan chayonlar chiqadi. Ayniqsa qish payti kelsangiz, qanaqa temperaturada ishlayotganimizni ko'rasiz deganman. O'lchab ham ko'rganmiz. 15 darajada muzikantlar kurtkalarda, paltolarda o'tirib repetitsiya qilishgan. Men shu narsalarni o'zgartirmoqchi edim, lekin direktsiyaga bu yoqmadi.